Dashnovat ballari hammasi mana shuni ayirdi. Mana deysiz, oshchisi. Osh egasiga ham, ot boqqanga ham, chovog'iga ham ming rahmat. Dashnovatni orishi ballar, oshmisiz. Sog' bo'ling. Tabrik. Pablo chog'on tabrik. Sog' bo'ling. Amalga oturayım.
Şirayetten giyersin. Bugünkü Kukkara'nın yakını avtomobili yuv yaptı. Otboz, Çavoğan, Balıçıklar. Yani başka joy tayyorlanyapti, sığmayapti. Mehmonlar. Yana joy tayyorlanyapti. Oshta qilib o'g'dar odamlar. Oshta qilib. Jo'ra aka zo'rmisin? Tashaladi, tashaladi. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Bugun ham tashaladi, bo'ldi, tashaladi. 100 so'm. Nashnavod povrotidagi Ulpat akani stalovoy. Mana stalovoy ham reklama bo'ldi. Ulpat aka stalovoy. Qo'y go'shtidan zataran qilib qovurib kelyapti. Ulpat aka. Ba'zida Jamshid davom etadi. Ana Jamshid avjida.
Xudo xolasi. Chaqadayiz yuras.